Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bu 26 oktyabr, hammaga xayrli kun, bozor kuni, dam olish kunlaringiz xayrli o'tsin. Demak, sizlarga avtomobillarimizni kun davomida ulashib boraveramiz. Kuzatib, like'larni bosib, kanalimizga podpiska bosib kuzataverasizlar. Equinox Oxford 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Mashin benzinda 81.000 km probeg. Salonda 472 millionlik varianti, ya'ni full pozitsiyasi mashinani krugoy tonirovkalar urilgan. Mana ichlari, koja salon. Hamma funksiyasi mavjud, kamisi yo'q. Akkuratni yuribdi mashinamiz. Arkalari hammazi bor. 2022-yil 81.000 km probeg. Xo'sh, bemalol ustalarda ko'rsatib tekshirtirib olaverasizlar. O'zi mashinani bahosini ko'rsatamiz. Yana 325 million so'm turibdi. Sizlarga nalichida narx bilan 315 million so'm beramiz. 315 million so'm beriladi narx bilan. Qiziquvchilar bo'lsa, lekin narx bilan bahosi kreditga bo'ladigan bo'lsa, yana grafik chiqib turibdi. 94 million so'm bersangizlar 7 million 300 dan chiqadi. 22-yil full pozitsiyada Oxford. Gelib edək ko'rib olaverasizlar. Hammangizga shunday mashinalarni nasib etsin. Kamida Qo'shko'pir avtomarketda turadi. Like va podpiska bosib kuzataverasizlar.